Misoliy bir shayxdan avomga gapiryapti, taqlid qilish kerak, mazhabga ergashish kerak, mushtahid shunaqa gaplarni, istilohlarni gapirib o'tirgan omillardan bittasi juda ko'p gapirib yubordingiz, ta'sir bu gaplarni tushunmayapman. Bir mazhab deysiz, bemazhab deysiz, mushtahid deysiz. Bu biz nima bo'laylik o'zi debdi. Desa, sen mushtahid bo'la olmaganingdan keyin muqallid bo'lasan, taqlid qilasan. Menga shu farqlarni aytib bering. Nima qilsa mushtahid bo'lib ketadi, nima qilsa salafiy bo'ladi, nima qilsa u bemazhab bo'lib ketadi, taqlid nima tushuntiring, bitta misol aytib tushuntiring desa, senga misol aytib tushuntiradigan bo'lsam, misoli mana bunday bo'ladi debdi. Masalan, biz mashinada ko'chada ketib tursak, oldimizda katta mashina bo'ladi-da, uni mashinaning orqasiga eplasang quvib o't deb yozib qo'yadi. Eplasang quvib o't deydi. Bundan nima ma'no chiqadi? Eplamaganingdan keyin orqamda ketaver degan gap chiqadi deydi. Agar biz deydi, oldimizda turgan o'sha katta zotdan agar eplab quvib o't ketalsak, biz ham mushtahid bo'lamiz. Uni eplalmadikmi, indamay orqada ketaverishimiz kerak deydi. O'zi yo'limiz tor bo'ladi, o'sha tor yo'lda g'ang qilib oldimizga achchig'imiz kelib keltiradigan mashinalar bo'ladi. O't ketmaydi yo qolmaydi. Shuni otini bemazhab deydi demiş. Yo mushtahid emas, yo muqallid emas. Ya'ni odamni najot topishlik uchun ikkita yo'ldan boshqa yo'l yo'q.